Biza hozir sizlar bilan man toshkentcha. Man xorazmcha. So'zlarni tarjima qilamiz. Qani, ketdik. Vau! Ayting. Boshidan qilaylik. Voy, hech narsa qilmaydi. Birinchi so'zimiz jim bo'lgin. Nima bo'ladi xorazmchada? Kapil. Kapil? Kapil. Senchalik kapilmi bo'lar ekanda? Bir kapilib turishimiz kerak ekanda. Dumcha dum. Dummi? Quyruq. Quyruq. Quyruq, lekin eshitganman man manimcha bu so'zni. Quyruq. Yo'talish, yo'talyapman, mana shunaqa gaplarchi. O'skirish. O'skirish, O'skirish. quturish bo'lib ketar ekan. Tasavvur qiling, To'g'ri. O'skiryapman. Biza bepul. Mut. Mut? Mut. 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 Просто mut. Judayam слишком. Dim. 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 А, man ko'rganman. Dim chiroyli. Dim chiroyli. Dim xushchiroy. Havo judayam dim bo'lyapti demoqchi bo'lsanglarchi, unda nima deysizlar? Undami? Hozir aytaman. Bugun havo Xo'jayin? Yashulli. Yashilli, o, yashilli. Yoshliga o'xshaydi nima? Qariga yashilli, yashilli. Nevaramiz bizada xorazmchada? Axtiq bo'ladi. Axtiq. Axtiq. Reaksiya bering, iltimos. Nima qilay? Vah!